Bizlar Vizalarni ham Qo'qon, Samarqanddan kelganmiz. Samarqanddan ketyapmiz. Mashalloh. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir biz Farg'ona xalqaro aeroportidamiz. Ya'ni 11 oktyabr kechki reysi bilan navbatdagi hojilarimizni ulug' safar, umra safariga jo'natish taraddudida turibmiz azizlar. Kimga mana shunday paketlar zarur bo'ladigan bo'lsa, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing do'stlar. Bu videoni o'tkazib yubormang, oxirigacha ko'ring. Hali ichkaridan alohida videolar sizga qo'yib beramiz azizlar. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله. Ko'ramiz uka. Assalomu alaykum hojona. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz hojona, tuzukmisiz, Rahmat, charchamasdan. yaxshi, Mana Xudo Xudoga taolo shukr. ulug' safarga nasib qilib qolibdi inshaalloh. Hammalarimizni sizga o'xshagan onalarimiz borish nasib qilsin, Xudo Allohim xohlasa. Kayfiyatingiz qanaqa? farzandlarimizni zo'r kayfiyatim. Yaxshimi? Maza qilyapman, Ha? xursand bo'lyapman. Formalar kiyib olsiz bir chiroyli kino bo'lib. Berishdimi formalar hammalari? Ha, Vizangiz qani? Esanman. Vizalarni ham berishdi mana, Xudo xohlasa. Vizalarni ham. Qo'qon, Samarqanddan kelganmiz. Samarqanddan ketyapmiz. Mashalloh, mashalloh. Haj Hojona. safarlariga muborak Xudo xohlasa, aqab borib bizni ham duo qiling hojona, Xudo xohlasa inshaalloh. Bizni ham sizlarga shu onalarimiz, otalarimiz borishsin, Xudo xohlasa. Inshaalloh. Umrlaringiz Hojona. uzoq bo'lsin, farzandlarimiz Rahmat. Uzoq bo'lsin. Orqamizda qolib, xayrli, savobli ish, ehson tarqatadigan farzandlardan bo'lsin. Sog' bo'linglar hojona. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Mana azizlar, o'zlaring guvoh bo'lib ko'rib boryapsizlar hammalaring, Xudo xohlasa inshaalloh bizdan uzoqlashmaymiz. Azizlar, kimlarga mana shunaqa paketlar, mana shunaqangi ziyoratlar biz bilan birga borish istaganlar, quyidagi raqamlarga aloqa chiqib so'rab qolamiz azizlar.